ishonch kredit savdo markazi uchun to'lovlarni endi Click tizimi orqali amalga oshirishingiz mumkin. Buning uchun biz Click ilovasini mobil telefonimizga yuklab olamiz va ishga tushiramiz. Click uchun qo'yilgan PIN kodni teramiz. Kerakli plastik kartani tanlaymiz. So'ngra ekranning pastki qismida joylashgan bo'limlardan to'lov bo'limini tanlaymiz. Kredit so'ndirish bo'limiga kiramiz. Bu yerda ishonch kredit savdo logotipi tushirilgan maxsus bo'limga kiramiz. Endi esa biz shartnoma qilingan va ayni paytda to'lovni amalga oshirishimiz kerak bo'lgan filialni tanlaymiz. Mijozlar uchun taqdim qilingan maxsus ID va parolni kiritamiz. To'lov summasini kiritamiz va davom eting tugmasini bosamiz. Kiritilgan ma'lumotlarni tekshiramiz va to'lovni amalga oshiramiz. To'lovni muvaffaqiyatli amalga oshirganingiz bilan tabriklaymiz. Ishonch kredit savdo, farovon hayot sari.